Assalomu alaykum hammaga. Mana shu patalochni ob'oyni qanaqa qilib to'g'ri yopishtirishni jarayonini video qildik. Bilganlarga eslatma, bilmaganlarga foydali ma'lum. Tak, birinchi patalochni yaxshilab jilvillab oldik. Ikkinchi etap gruntovka surib oldik. Uchinchi etap ob'oyni razmerga kesib olamiz. Mana shu patalochni o'lchab turib. Ob'oyni arkasiga ham kley surkaladi, patologga ham surkaladi. Sababi yopishtirish jarayonida qurib qolmasligi uchun ob'oy ham yaxshi yopishadi patologga. Bemalol uni havodan chiqarib, g'ijim bo'lib qolmaydi patolog.